ana endi massivlar ustida iteratsiya metodlarini ko'rib chiqamiz birinchi ko'rib o'tadigan funksiyamiz demak for each metodi hisoblanadi ya'ni biz dastlab for sikli yordamida massivlar ustida amal bajarayotgan edik ya'ni for siklni uzunligini aniqlab olib shu uzunlikdagi o'lchamdi sikl aylantirib demak massivlar ustida ixtiyoriy ishni amalga oshirishimiz mumkin ana endi buni osongina ko'rinishda işte, for foru metodi orqali ham bajarishimiz mumkin keling tushunarli bo'lishi uchun sonlardan iborat bo'lgan massiv e'lon qilib ko'raman mana shu elementlar demak bizga yetarli ana endi keling for each metodini ishlataman buning uchun massiv nomini yozib nuqtadan keyin demak for each funksiyasini yozishimiz kerak va bu for each ni qovuslari ichiga demak function deb yozaman ya'ni bu yerga ixtiyoriy funksiyani yozishimiz ham mumkin men funksiyani alohida e'lon qilmasdan xuddi shu yerni demak, yozib ketmoqchiman demak bu yerga berilishi mumkin bo'lgan qiymatlar value kamida value valoini kiritishimiz kerak yoki value indek yoki xuddi shu massivni o'zini berib bi yuborsak ham bo'ladi keling bu yerda konsolga chiqarib ko'raman shunchaki nima bo'lishini tekshirib ko'ramiz keling value ni tekshirib ko'raylik Value qiymatini chop etadigan bo'lsa. mana ekranga chiqaradigan bo'lsak demak sonlarni to'g'ri ketma ketlikni de, demak ekranga chop etib ko'rsatib berdik ya'ni bu for each metodimiz har bitta elementni valui qiymatga o'zlashtirib yoki indeksini indeks qiymatga o'zlashtirib demak bizga siklni hosil qilib beradi demak buni o'zi for sikldan ancha bizga demak qulayligi bor buni for sikldan ko'ra aynan shu har bir elementlar ustida amal bajarmoqchi bo'lsak shu xuddi shu for foli siklidan foydalanishimiz mumkin mana yani, endi indeksni chiqaradigan bo'lsak demak yani, noldan to'rtgacha a'ni beshta raqam va massivni ekranga chiqaradigan bo'lsak har bir mana yani, besh marta o'sha massivimizni ekranga chop etib ko'rsatib beryapti demak keyingi iteratsiyamiz map iteratsiyasi keling shuni xuddi shunday ko'rinishda nusxalab olaman va meb so'zini yozamiz map funksiyasini bu yerda ham indeks massiv beriladi lekin biz qiymat qaytarishimiz kerak har bitta o'zgaruvchi uchun ya'ni bu har bitta o'zgaruvchini qiymatini o'zgartirish uchun ishlatiladi me funksiyamiz ma'lum bir qandaydir keling hozir masalan vaoni ikkiga ko'paytirib qo'yaylik ya'ni mana shu o'zgaruvchilarimizni qiymatlarini ikki yani marta oshirib demak massiv chop etamiz etamizbu funksiyani hozircha olib turaman va oxirida massivni ekranga chiqaramiz natijani ko'radigan bo'lsak demak hozir hozirko'ayk фук ishlamadi demakbiz hozir xatolikka yo'q qo'ydik ya'ni bu funksiyadan hozir to'g'ri foydalanmadik ya'ni bu beriladigan massivimiz va bu massivni biror bir boshqa massivga o'zlashtirib olishimiz kerak yoki xuddi shu mas massivini o'ziga demak o'zlashtirib qo'ysak ham bo'ladi ya'ni mas massivimizni o'ziga apdat qilamiz saqlaymiz va tekshiradigan bo'lsak mana yani endi massivimizni qiymatlari demak ikki barobarga oshirilib bizga ko'rsatib berilmoqda keyingi o'rganadigan demak metodimiz filtr metodi e me o'rniga filtr ishlatadigan bo'lsak biz endi bu yerda ma'lum bir shart qo'yishimiz kerak bo'ladi ya'ni bo'lin qiymat qaytarishimiz kerak bo'ladi bu yerda bu yerda yozamiz valuisi demak o'ndan katta bo'lgan qiymatlarni demak ekranga chop etishni ya'ni e, o'ndan katta bo'lgan qiymatlarni qoldiramiz va qolgan qiymatlarni o'chirib tashlaydigan hozir funksiya yozdik mana ko'radigan bo'lsak mana o'ndan kichik faqat to'qqiz bor edi uni o'chirib tashladi va qolgan elementlar massivda saqlanib qoldi yoki o'ndan ellikgacha bo'lgan qiymatlarni olib qoladigan bo'lsak demak and value va 50 dan. buni tekshirib ko'radigan bo'lsak mana 12 va 23 qiymatlari qoladi faqatgina xuddi shunday demak bu yerga ixtiyoriy bulin qiymatdagi ya'ni o'sha ixtiyoriy shart tekshirishlarni bajarishimiz mumkin qachon mana shu shartlar true bo'lganda ya'ni rost bo'lganda element qiymatlari saqlanib qoladi yani, Mana true qo'yadigan bo'lsak, hammasi saqlanib qoladi yani, yoki false bo'ladigan bo'lsa ushbu element demak o'chib ketadi c qaysiqolmadi chunki To'g'ri, fals qiymatini yozdik demak keyingi o'rganadigan metodimiz demak reduce bu ham juda ham kerakli funksiya Reduce funksiyamiz biz birinchi misolda keltirib o'tgan misolni takrorlab ko'ramiz ya'ni barcha elementlarni yig'indisini hisoblab ko'ramiz buning uchun mana bu yerga demak yangi o'zgarihini e'lon qilaman total va bu yerga ham yozamiz total ya'ni bu total bilan bu total umuman boshqa qiymat bo'lishi ham mumkin keling tot deb yozib ko'rib qolaman adashtirmaslik uchun bu shunchaki mana bu funksiyamizni qiymatini o'zlashtiruvchi variabl bu esa biz funksiyani ichida foydalanadigan variablmiz demak bu yerga keling totalga qo'shishim kerak har bir valoni qiymatini shunda mana ekranga chiqaradigan bo'lsak hozir demak biz hozir funksiyani nomini o'zgartirmadik funksiyamiz filtr holatda qolib ketdi demak redus funksiyasidan foydalanmoqchi edik redus funksiyaga o'zgartiradigan bo'lsak yana endi natijani ko'ramiz mana bir sakson yetti qiymati ekranga chop etildi keyingi de demak demak reduse right buni hozir ko'rsatib o'tirmayman redus right shunchaki teskari tartibda sanab chiqadi redus funksiyamiz sonni qirq besh to'rt to'qqiz o'n olti yigirma besh ko'rinishida o'qiydigan bo'lsa to'g'ri tartibda o'qiydigan bo'lsa redus right teskari tartibda o'qib sonlar ustida demak amallarni bajarib keladi va yana hop every funksiyamiz buni ham ko'pincha qo'llanilmaydi shuning uchun men shunchaki og'zaki tushuntirib ketaman every funksiyamiz har bitta sonni quyidagi tekshirishlarni amalga oshirib demak tekshirib chiqadi ya'ni o'sha agarda har bir elementimiz mana shu shartni bajaradigan bo'lsa true qiymat qaytaradi aks holda fols qiymat qaytaradi hozir bizda mana ikkita berilgan o'n sakkizdan kichik uchta qiymatimiz bor ekan demak bu qiymat to'liqligicha fols qiymat qaytarib yuboradi ya'ni ushbu shartni barcha elementlar bajarmasligini bildiradi bu ya'ni buni qiymati bu oluyin. bu tekshirish uchun ishlatiladigan funksiya o'sha ma'lum bir tekshirishlarga barcha elementlar javob beradimi yo'qmi shuni tekshirib beradigan funksiya hisoblanadi yoki buni yana bitta som degan funksiyasi ham mavjud bu aksincha ishlaydi ya'ni ushbu shartni barchasi bajarmasagina yoki birortasi bu shartni bajarsa shundagina de demak tru qiymatini qabul qiladi demak berilgan o'zgaruvchimiz qachon bir marta bo'lsa ham tru qiymat qaytarsa demak biz to'liq shu funksiyamiz tq qaytarib yuboradi bu demak juda judayam kamdan kam ishlatiladigan funksiyalarimiz buni bu funksiyalarni ixtiyoriy o'zimiz for ichida ham tekshirib olishimiz mumkin yoki indeks of bu ham juda judayam kerakli funksiyamiz keling buni ko'rib chiqamiz indek of funksiyamiz ishlatish biroz osonroq keling konsolga to'g'ridan to'g'ri chiqarib ko'raman demak mas indeks of to'qqiz yozadigan bo'lsak demak to'qqiz raqami massivimizda nechinchi o'rinda turganini bizga chop etib ko'rsatadi to'qqiz raqami demak nol bir ikki demak ikkinchi o'rinda to'qqiz raqami ishtirok etgan agarda keyin keyingi o'rinlarda ham to'qqiz keladigan de bo'lsa demak baribir bizga demak birinchisini uchragan birinchisini bizga chop etib ko'rsatib beradi yoki bundan keyin biz nechinchi o'rindan boshlab qidirish kerakligini ham berishimiz mumkin masalan hozir ikkinchi o'rinda turgan bo'lsa demak uchinchi elementdan boshlab qidirish kerakligini beradigan bo'lsak ana undagina bizga besh qiymatni qaytarib beradi demak biz tushunarli bo'lgan bo'lsa sonlarni demak qiymati bo'yicha qidirishni amalga oshirish yoki last index of degan last index of funksiyamiz ham mavjud bu yerda eng oxirgi 9 ni biz demak startini bermasak ham eng oxirgi to'qqizni bizga ekranga chiqarib beradi demak oxirgi 9 imiz mana beshinchi o'rinda turibdi shuni ekranga chop etib berdi yoki yana bitta kerakli funksiyamiz find funksiyasi biz o'zimiz bergan shartimizga asosan demak o'zgaruvchilarni topib beradi bu bu index of funksiyamiz aynan tenglikka tekshirayotgan bo'lsa find funksiyamiz demak aynan o'zimiz xohlagan har xil bolin tipli mantiqiy amallar asosida qidirishni amalga oshiradi amalga oshiradigan bo'lsak find deb yozib qo'yaman mas find fanktion va bu yerga indeks va demak massivlarni kiritishimiz mumkin va bu yerga demak o'zimizga kerakli bo'lgan mantiqiy amalni yozishimiz kerak bo'ladi ya'ni true yoki false qaytaradigan boin qiymatli mantiqiy amalimizni keling hozirgi of ofga o'xshagan qilib yozib ko'ramiz agar to'qqizga teng bo'lganini chop etadigan bo'lsa demak bu yerda demakfindni ekranga chiqaramiz tekshiradigan bo'lsak mana to'qqiz degan qiymatimiz chop etildi ya'ni hozir bu bizga valuesini qaytarib beradi ya'ni nechinchi o'rinda indeks ofdan farqli ravishda indeksini emas valuesini qaytarib beradi ya'ni qiymatini mana shu shartni bajaradigan qaysi qiymat ekanligini bizga chiqarib beradi keling buni to'qqizdan katta bo'lgan qiymatlarni demak biz olaylik chiqarib ko'radigan bo'lsak mana yetmish sakkiz ya'ni birinchi elementimiz o'zi mana shu shartni bajaradi shuning uchun bu birinchi elementni bizga chiqarib ko'rsatib bermoqda agarda biz start qo'ymoqchi bo'lsak uni mana shu yerni o'zida ham bajarib ketishimiz mumkin ya'ni indeksimiz katta bo'lishi kerak demak birdan va belgisini bir qo'yib qo'yaman ham birdan katta bo'lishi kerak indeksimiz valuyimiz esa to'qqizdan katta bo'lishi kerak shunda yetmish sakkizdan keyingi to'qqizdan katta bo'lgan qiymatni ekranga chiqaradi mana oltmish besh qiymati e, bizga chop etildi ya'ni birinchida mana bu birinchi element birinchi elementdan keyin buni hisoblashni boshladi to'qqiz kirmaydi va oltmish beshni demak bizga ekranga chop etib bermoqda massiv massiva funksiyalari hozircha mana shular mana shular demak eng keng tarqalgan eng ko'p qo'llaniladigan funksiyalar hisoblanadi bularni demak amaliy qo'llab yaxshilab tushunib olish kerak bo'ladi